Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali Oliy Majlis Senatining 24-yalpi majlisida ko'rilgan masalalar haqida gaplashamiz. Davlatimiz rahbari ko'p bor ta'kidlaydilar, Oliy Majlisdagi yig'ilishlar, masalalar ayni xalq uchun, jamoatchilik uchun ochiq bo'lishi kerak dedilar. Ayni shuning uchun ham bugun studiyamizga senator Matlubaxon G'aniyeva hamda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlari kelishgan. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Oliy Majlisda ko'rilayotgan masalalar inson qadrini yuksaltirish, fuqaro larimizning xavfsizligini ta'minlash, iqtisodiy ko'rsatkichlarni oshirish va yurtdoshlarimizning turmush farovonligini yuksaltirishga qaratilgan. Ayni mana shu jihatlarni qonuniy jihatdan mustahkamlab qo'yish uchun esa qonunchilikni takomillashtirib borish juda ham muhim. Senat majlisida ko'rilgan masalalarning 18 tasi turli sohaga oid bo'lsa, 9 ta qonun loyihasi ham ko'rib chiqildi va uni 8 tasi tasdiqlandi. Mana shu hayotga tatbiq etilishi muhim bo'lgan masalalar haqida ma'lumot bersangiz. Jamiyat taraqqiyoti, mamlakat rivoji qonun ustuvorligi bilan kafolatlanadi. Har qanday global sharoitda, har qanday vaziyatda inson huquq va erkinliklarini ta'minlash, iqtisodiy barqarorlikni ta'minlash, ijtimoiy himoyani kuchaytirish, ayniqsa yosh avlodni ta'lim tarbiyasida yanada jiddiy e'tibor qaratish asosiy vazifa hisoblanadi. Oliy Majlis Senatining 24-yalpi majlisida senatorlar tomonidan mana shu yo'nalishlarni huquqiy tomondan yanada takomillashtirish borasida bir qator masalalar ko'rib chiqildi. Bu qizg'in fikr mulohazalar bilan senatorlar tomonidan ko'rib chiqildi. Bugun mana shu 24-yalpi majlisda ko'rib chiqilgan qonunlar, demak, vazirliklarning hisobotlarini Andijon viloyatida ko'rib chiqishda, targ'ibotida bugun yangi tizim yaratildi Andijonda. Avval mana shu senatorlar hududlarga, xalq deputatlari viloyat, tuman, shahar kengashlari deputatlari kotibiyat doimiy komissiyalar bilan birgalikda targ'ibotlarni o'tkazgan bo'lsak, bugun mana huquq targ'ibot organlari bilan birgalikda targ'ibotini o'tkazganimiz ham mana shu qabul qilingan qonunlarni joylarda xalqchilligini, xalqqa tez yetib borishini hamda bularni mana shu qonunlarga fuqarolarimiz amal qilishi ham muhim ahamiyatga ega. Senatorlarimiz qonunlarni qabul qilishda ham aynan xalqchil bo'lishga juda katta e'tibor qaratadi. Qonunlarni mana shu qonunchilik palatasidan senatga kelib tushgandan e'tiboran bu mahalliy kengashlarda mana shu senatni doimiy komissiyalarni qo'mitalarida atroflicha ko'rib chiqiladi. Albatta, bu qonunlarda qo'shimcha takliflar ham ko'rib chiqiladi. Qonunchilik palatasiga saylangan deputatlarimiz aynan hududlardan saylangan. Mana shu hududlarda fuqarolarga uchrashish davomida fuqarolarni qiynayotgan muammolari o'rganiladi. Ko'p fuqarolar tomonidan aynan shu ko'tarilgan muammolar ko'rib chiqiladi va bunga qonunlarga o'zgartirish kiritishga alohida e'tibor qaratiladi. Bu yerda qonunchilik palatasi to'la ekspertlar bilan ishlab chiqilgandan keyin bu qayta Oliy Majlis Senatida qayta ko'rib chiqiladi. Bu qonunlarda agarda keyingi qonunlarda takrorlangan bo'lsa yoki mana shu joylarda yana ishlash kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu senatorlar tomonidan bu qonun qaytariladi. 24-yalpi majlisda ham bitta qonunimiz qaytarilgan. Bu yana qayta ishlash kerak bo'lganligi uchun qayta ko'rib chiqiladi. Demak, qonunlarimiz fuqarolarning muammolaridan kelib chiqib, ularga qulay sharoit yaratish maqsadida qayta ko'rib chiqib, ularga yana ham xalqchil bo'lishi albatta nazoratga olgan, buni albatta ko'rib chiqamiz. Chunki bu qonunlar mana shu maqsadi, shu fuqarolarga bundan ham yaxshi sharoitlar yaratish, qulayliklar yaratish nazarda tutiladi. Senatning yalpi majlisida yana O'zbekiston Respublikasining fuqarolik kodeksiga qiynoqqa solishdan jabrlanganlarga yetkazilgan zararni qoplash tartibini takomillashtirishga qaratilgan qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun muhokama ham qilindi. O'zi xorij tajribasida bu amaliyot bormidi? Xorij tajribasidan qanchalik o'zimizga ommalashtirildi va buning hayotiyligi nimada? Yurtdoshlarimizdan taklif, mulohazalar olindimi mana shu qonunni ishlab chiqishda? Demak, aytish mumkinki, Birlashgan Millatlar Tashkilotining qiynoqlarga qarshi konvensiyasi mavjud. Ushbu konvensiya, demak, davlatimiz tomonidan 1995-yilda ratifikatsiya qilingan, fuqarolik kodeksiga kiritilayotgan ushbu, demak, o'zgartishlar mazkur konvensiya talablarini bosqichma-bosqich amalga oshirish zaruriyatidan kelib chiqqan. Demak, senatorlarimiz tomonidan muhokama etilgan O'zbekiston Respublikasining fuqarolik kodeksiga qiynoqdan
jabrlanganlarga yetkazilgan zararni qoplash tartibini takomillashtirishga qaratilgan qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun muhokama qilingan. Demak, so'nggi yillarda fuqarolarning huquq va erkinliklarining kafolatlarini yanada kuchaytirish, jumladan qiynoqqa solish va boshqa shafqatsiz, g'ayri-insoniy hamda qadr-qimmatni kamsituvchi muomala va shafqatsiz jazo turlarini qo'llash holatlariga mutlaqo yo'l qo'ymaslik maqsadida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Qabul qilingan qonunda qiynoqqa solishdan jabrlanganlarga yetkazilgan zararlarni qoplashning kompensatsiya qilish, ijtimoiy huquqiy, psixologik va tibbiy yordam ko'rsatish tartiblari ham belgilab o'tilgan. Bu yana keyinroq aytadigan bo'lsak, qiynoqdan jabrlanganlarga yetkazilgan moddiy va ma'naviy zararlar, boy berilgan foyda, yuridik yordam, tibbiy xizmat, dori vositalari, shuningdek psixologik va ijtimoiy xizmatlar uchun sarflangan xarajatlarni ham qoplash tartibi belgilab o'tilgan ushbu qonunda. Yalpi majlisda yana bir muhim qonun qabul qilindi. Unga ko'ra sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish tizimini yanada takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun muhokama qilindi. Ayni mana shu jihat sud huquq sohasini qaysi bir muhim masalalarda ustuvor edi? Sud hujjatlari ijro etilishiga to'sqinlik qilish yoki aralashganlik uchun qonunchiligimizda javobgarlik belgilanmagandi. Ushbu yalpi majlisda muhokama qilingan masala yuzasidan qonunchilikka o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish, yangi modda kiritildi. Bunga asosan o'sha sud hujjatlariga ijrosiga aralashganlik yoki to'sqinlik qilganlik uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 198 prim 2 moddasiga yangi norma kiritildi. Bunga asosan shu holatlarni amalga oshirgan shaxslarga nisbatan javobgarlik belgilab qo'yildi. Bundan tashqari ushbu shaxs tomonidan ma'muriy javobgarlikka tortilgandan so'ng qayta yana ushbu sud hujjatlarini ijro etilishiga aralashganlik yoki qarshilik ko'rsatganlik uchun holatlari bo'yicha jinoiy javobgarlik belgilash masalasi ham muhokama qilinib, ushbu qoida ham o'zgartirish shu jinoyat kodeksiga kiritilishi belgilab o'tildi va muhokama qilindi. Bundan tashqari o'sha majburiy ijro buyruqlarini, o'sha ijro harakatlarini, ya'ni sud hujjatlari, boshqa organlar hujjatlarini ijro qilish jarayonida o'sha axborot tizimiga o'sha ijro harakatlari barcha davlat idoralariga elektron tarzda ulangan tarzda amalga oshirilishi yo'lga qo'yilgan. Shu sababli fuqarolar tomonidan agar qarzdorligi mavjud bo'lgan holatlarda ayrim harakatlarni davlat tashkilotlari tomonidan amalga oshirilishi cheklab qo'yildi. Masalan, moliyaviy yirik bitimlar, kredit masalalari, xalqaro yo'lovchi tashish xizmatlari, davlat xizmatlari ko'rsatish agar qarzdorligi mavjud bo'lganda ushbu harakatlarni amalga oshirgan davlat tashkiloti rahbariga nisbatan ma'muriy javobgarlik masalasi ushbu qonun bilan muhokama qilindi. Bu holatlar tekshirilishi kerak bo'lib belgilandi. Agar haqiqatda ham fuqaro murojaat qilgan davlat xizmatlariga bo'ladimi yoki o'sha xalqaro yo'lovchi tashish xizmatlariga murojaat qilgan tarzda qarzdorligi mavjud bo'lgandagina ushbu murojaati yuzasidan o'sha harakatlar amalga oshirilishi belgilab qo'yildi. Agar qarzdorligi mavjud bo'lsa, kelib majburiy ijro byurosida qaysi turdagi qarzdorlik mavjud bo'lsa, ularni amalga oshirgandan so'ng amalga oshirilishi belgilab qo'yildi. Yana Senat yalpi majlisida ko'rilgan muhim masala Mehnat kodeksini tasdiqlash to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Mana shu qonunni bugungi hayot uchun ahamiyati nima deydi? Avvallari mana ko'p kuzatganmiz sud muhokamalarida ziddiyatli vaziyatlar bo'lgan, kuzatilgan, tan olish kerak. Qaysidir bo'shliqlar bo'lganligi uchun bir-birini zidlaganda mana shunaqangi muammolar, bo'shliqlar to'ldiriladimi yangi qonun bilan? O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksini tasdiqlash to'g'risida qonun qabul qilishi bilan Mehnat kodeksiga ko'p o'zgartirishlar kiritildi. Amaldagi Mehnat kodeksimiz avval 294 moddadan iborat bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda yangi qabul qilingan qonun bilan 621 ta moddadan iborat bo'lib, bunda juda ko'p hozir amalda turgan Mehnat kodeksi nazarda tutilmagan masalalar inobatga olinib ketgan. Jumladan xalqaro mehnat tashkilotlarining 19-ta konvensiyasi inobatga olingan, Yevropa davlatlari va O'rta Osiyo davlatlarining tajribalaridan va ulardagi amaldagi qonunchiliklaridan tajribalar olinib, qabul qilingan. Ushbu o'zgarishlardan biridan
bu iş beruvchini ve xodimni huquq ve majburiyatlarini aniq belgilab berishlik. Amaldagi qonunchiligimizda biz bilamiz bu iş beruvchini huquq ve majburiyatlari 15% tashkil qilgan bo'lsa, xodim manfaatlari 85% tashkil qilgan. Hozir bularda iş beruvchining huquq ve majburiyatlari ham kengaytirilgan holda, ularda xodimlar bilan mehnat shartnomalarini bekor qilishda, o'zgartirishda ve işe kabul kılıçdaki hukuklarını hem kengaytirib berilgan. Cemaatçilik nazoratlarını küçaytirgan, xodimlarga ta'til muddatlarını özgertirişler, xodimlarni işe kabul kılınırken xodimlarni egallaydigan lavazımlardan kelib chiqib, ularga sınav muddatlarını belgilashdik. Yani hozir amalda qisqartirildi mi, uzaytirildi mi? Amalda hozir 3 oy deb belgilangan bo'lsa, barcha ish beruvchilar bunu hammasi bitta shablon sifatida 3 oy qilib belgilab o'tadi. Endi hozir ishga qabul qilinayotgan lavozimning muhimligi, uni qanchalik mas'uliyatligidan kelib chiqqan holda uni muddatlarini belgilab o'tadi. Deylikki, oddiy farrosh yoki qorovul lavozimiga ishga qabul qilinayotgan xodimlarga ham biz ish beruvchilar tomonidan ko'p kuzatib boramiz. 3 oy sinov muddatlari belgilab qo'yiladi. Lekin ulardagi majburiyat, mas'uliyat bunchalik ko'p bo'lmasa-da, ba'zi bir joylarda mana shu haligi mahallichilikdan kelib chiqib, qarindosh urug'chilikdan kelib chiqib degan narsalar o'zbek mentalitetidan kelib chiqib turib, muhim vazifalarga olinayotgan lavozimlarga olinayotganlarga sinov muddatlari juda past muddat, 1 oy yoki 2 oy muddatlarda belgilab qo'yilayotganini kuzatib boramiz. Hozir ish beruvchi o'zi hal qilganmi? Ish beruvchini bu ish beruvchiga berilgan vakolat sinov muddatini belgilashlik. Shuning uchun hozirda endi har shu lavozimdan kelib chiqib turib, uni talabi qo'yiladi, qancha muddatda berilishligi sinov muddatini. Bundan tashqari xodimlarni o'z hisobidan ta'tilga chiqish muddatlari ham 3 oydan 6 oygacha uzaytirilgan. Ish vaqti rejimlari ham tartibga solindi va vaqt va rejimdagi ishlovchilar, uy sharoitida ishlaydiganlar, tomorqada xizmat qiluvchilarni ham o'zlari ularga alohida bir maqomlar berildi. Hozirgi amaldagi qonunchilikda bilamizki, o'zini o'zi band qilgan fuqarolar, tomorqa yerlari bilan shug'ullangan fuqarolarda yakka tadbirkorlar mehnat kodeksida nazarda tutilmagan edi. Hozir yangi qonunchilik bilan shu bularga alohida maqomlar berildi va ularni mehnat munosabatiga teng darajaga olib chiqildi va ularni yollanma ishchilariga ham mehnat munosabatiga kirishgan fuqaro sifatida tan olishi va ularga shu mehnat huquqlarini tatbiq qilinishi ham joriy qilinyapti. Ish staji hisoblanadi ularga nisbatan. Ish staji ham hisobga olib boriladi. Yagona milliy mehnat tizimi IDAK dasturi ham qonunchilik darajasida olib chiqib, bu shu mehnat kodeksi bilan tartibga solinib boradi va bu dasturda yo'l qo'yilgan hozir to'ldirilayotgan kamchiliklar, aniqlanadigan kamchiliklar bo'yicha ham bunga javobgarlik masalalari ko'rib chiqilib, ish beruvchilarning mas'uliyatini oshirib boradi. Vaqt rejimida ishlaydigan va uzoq masofaga qatnab ishlaydigan xodimlarni ham shu masofada turib ular bilan mehnat shartnomasini o'zgartirish va bekor qilish tartiblari joriy qilinib, ish beruvchilarga mana shunday qulay bir vaziyatlar, sharoitlar yaratildi. Endilikda vazirliklar va qo'mitalarning Oliy Majlis oldida hisobdorligi yanada ortirilgan. Davlat rahbari o'zi alohida bu bo'yicha ko'p ta'kidlaydilar, ko'rsatmalar beradilar va bu o'z-o'zidan ana shu soha faoliyatini takomillashuviga olib keladi. Mana shu o'tgan yalpi majlisda ham O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining huquqbuzarliklarning oldini olish va ularning profilaktikasi holati to'g'risidagi 2021-yil yakuni bo'yicha axborot ham o'rganib chiqildi. Andijon uchun tegishli qismlar ham keltirildimi? Umuman huquqbuzarliklarning oldini olish bo'yicha, jinoyatlarni barvaqt jilovlash bo'yicha natijalar, ko'rsatkichlar qanday Andijonda? Ichki ishlar vazirini huquqbuzarliklar profilaktikasini amalga oshirishda bo'yicha 2021-yil yakunlari bo'yicha hisoboti eshitildi. Mazkur hisobotdan kelib chiqib, men Andijon viloyatida jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar bo'yicha to'xtalmoqchiman. Davlatimiz rahbari davlat rahbari sifatida faoliyatini boshlagandan ilk kunlardan boshlab ikkita masalaga asosiy e'tiborni qaratdi. Bu birinchisi salomatlik, sog'liqni saqlash masalasi bo'lsa, ikkinchisi bu huquq-tartibot va tinchlik ta'minlash masalasi. 24-chi yalpi majlis boshlanishidan bo'lishidan avval Andijon viloyatiga senatorlarimiz tashrif buyurishib, viloyat hududida jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish masalasida amalga oshirilayotgan ishlar bevosita o'rganib chiqildi.
va mana shu o'rganishlar natijasidan kelib chiqib turib, 2022 yilda amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olindi. Xususan 2022 yilni 2021 yilda amalga oshirilgan ishlar bilan bir qatorda yo'l qo'yilgan kamchiliklardan kelib chiqib turib, aniq vazifalar belgilandi. Jumladan joriy yilning 2 oyida, ya'ni o'tgan davrda Andijon viloyatida barcha sohalar bo'yicha jami 968 ta jinoyatlar qayd etildi. Jinoyatlar salmog'i bo'yicha Andijon viloyati respublikada 8-inchi o'rinni qayd qilib, jinoyatlar soni har 100 ming aholiga nisbatan 18 tadan to'g'ri keldi. Ushbu jinoyatlarning 458 tasi yoki 47.3% bu ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan aniqlangan jinoyatlar bo'lib, bevosita xodimlar tomonidan fosh etilishi ta'minlandi. Biroq 510 ta jinoyatlar yoki 52.6% bu oldi olinishi lozim bo'lgan jinoyatlarni tashkil qildi. Olib borilgan profilaktik tadbirlar natijasida viloyatda mavjud bo'lgan 887 ta mahallalarni 725 tasida yoki 81% jinoyat sodir etilishiga yo'l qo'yilmadi. Ya'ni ushbu mahallalarimiz yashil toifa mahallalariga kiritildi. Men kezi kelganda bir narsaga alohida e'tibor bermoqchiman. Xonadonbay, hovlibay ishlash tizimiga. Xonadonbay, hovlibay ishlash tizimi nima? Bu barcha mas'ul xodimlar, davlat idoralari bu mahallalarda xonadonlarda yurib ishlash tizimi. Aynan mana shu tizim orqali bitta katta tadbir amalga oshiramiz, ya'ni islohotlar davlat uchun, islohot uchun emas, balki inson uchun. Aynan shu xonadonbay, hovlibay ishlash tamoyili bizga mana shu yo'nalishda juda ham katta o'zini ijobiy tomonlarini beradi. İçki İşler Vazirini Senat'a bergen axborotida Andijon viloyatida yo'l harakati xavfsizligi sohasiga oid jinoyatlar birmuncha oshganligi ko'rsatib o'tilgan. Buni sabablari nimadaligi izohlandimi? Ushbu axborotda Andijon viloyati hududida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash borasida yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar hamda viloyat hududida yo'l transport hodisalarini oshib ketganligiga bir qator e'tirozlar bo'ldi. Haqiqatan ham 2021 yil davomida Andijon viloyati hududida jami 848 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan bo'lib, bundan 163 ta holatda inson o'limi bilan yakunlangan. 2020 yilda esa 133 ta, ya'ni 30 taga ortib ketgan. 685 ta holatda esa fuqarolar turli darajada tan jarohat olgan. 2022 yilda Andijon viloyatida yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash borasida harakat xavfsizligiga mas'ul boshqa mutasaddi tashkilotlarning ham mas'uliyatini oshirish maqsadida mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda qo'shma yo'l xaritasi ishlab chiqildi va joriy yilning 10 mart kuni viloyat hokimi tomonidan tasdiqlandi. Ushbu yo'l xaritada yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash yo'nalishida aniq chora-tadbirlar belgilab olindi. Ushbu yo'l xaritasiga ko'ra yo'l transport hodisalarining oldini olishda eng samarali yo'nalishlardan biri bu targ'ibot tashviqot ishlarini olib borishdan iboratdir. Targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish maqsadida, ya'ni yo'llarda bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida viloyat hududida mavjud 767 ta maktabga barcha yo'l harakat Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasining rahbaridan tortib barcha xodimlari biriktirib chiqildi. Hamda har juma kuni Vazirlar Mahkamasi 701-soni qaroriga asosan shu yo'l harakati xavfsizlik xodimlari tomonidan profilaktik suhbatlar olib borilmoqda. Bundan tashqari maktablarda shu bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida ota-onalar mas'uliyatini oshirish uchun ota-onalarga ham xodimlar tomonidan yig'ilishlar o'tkazilyapti. Bolalar bilan bog'liq sodir bo'lgan yo'l transport hodisasini ta'sir misol tariqasida ta'sirchon qilib videorolik ishlab chiqilib, ota-onalarga qo'yib berilyapti. Haydovchilar mas'uliyatini oshirish bo'yicha ko'rilayotgan choralar qanday? Haydovchilar mas'uliyatini oshirish bo'yicha dastava shu haydovchilikka nomzodlar tayyorlash bo'yicha viloyat hududida mavjud 93 ta avtomaktab bo'lsa, shu 93 ta avtomaktabga maktablarga ham yo'l harakati xavfsizligi xodimlari biriktirib chiqildi. Bundan tashqari, haydovchilikka nomzodlardan imtihon olishda inson omilidan voz kechish maqsadida 3 ta tumanda, ya'ni Jalaquduq, Bo'ston hamda Andijon tumanlarida imtihon markazlari tashkil etilmoqda. Yaqin kunlarda ushbu imtihon markazlari o'z faoliyatini boshlaydi. Toshkent
Şehre mesela da takdimat kılındı bu imtihan merkezi. İmtihan merkezi de smart avtodrom buladı. Smart avtodromda haydovchini transport vositasini boshqarish mahorati inson omilisiz, ya'ni o'sha raqamlashtirilgan holda, avtomatlashtirilgan holda baholanadi. Tanish bilishchilikka o'rin qolmaydi. Tanish bilishchilikka yo'l qo'yilmaydi. Tadbir yakunida men fursatdan foydalangan holda Andijon viloyatida xizmat olib borayotgan profilaktik inspektorlar nomidan aholimizga murojaat qilmoqchiman. Jamoat joylarida yurganda, mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan paytda, tungi vaqtlarda va har qanaqa holatlarda jinoyat va huquqbuzar sodir etilishidan tiyilishimiz kerak. Qandaydir jinoiy hodisalar, g'ayri-ijtimoiy xatti-harakatlar sezgan taqdirda ichki ishlar organlariga yoki boshqa mutasaddi idoralarga zudlik bilan xabar berilishini aytmoqchiman. Mana shundagina biz jonajon Andijonimizda jamoat tartibini, fuqarolar xavfsizligini saqlaymiz. Har qanday jinoyat va huquqbuzarlikga sodir etilishini barvaqt oldini olamiz. Ushbu tadbirlar bilan qaysidir fuqaroga yurtdoshimizga zarar yetishini oldini olamiz. O'zbekiston umrboqiy qonunlar yaratishning tarafdori emas. Mamlakatimizdagi qonunchilik yurtdoshlarimizning turmush tarziga, talablariga va zamon bilan hamnafas bosqichma-bosqich qonunlarga o'zgartirish kiritilib boriladi. Bu albatta inson qadrini ulug'lash, inson shonini ko'tarishga qaratilgan muhim ustuvor islohotlar hisoblanadi. Azizlar, bugun Oliy Majlis Senatining 24-chi yalpi majlisida ko'rilgan masalalarning ayrimlari bilan tanishtirdik. Xolos, o'ylaymizki, bu an'ana yana studiyamizda davom etadi. Kelganingiz uchun rahmat. Muhtaram teletomoshabinlar, e'tibor uchun tashakkur. Omon bo'ling.